Listi qalin bo'lsin, narxi menga arzonroq bo'lsin degan akalarimiz uchun navbatdagi ikkilik listdan bo'lgan darvozamizni o'rnatib berdik akalar. Farg'ona viloyatidamiz. O'ta ideal holatda chiqdi. Razmeri yana 4.20, bo'yi 3.5 metr razmerga tayyorlab berganmiz. Hozirgi trendda turgan fasonlarimizdan bittasi faqat ikkilik qalin listdan tayyorlab berganmiz. Stoykalarimiz ham 8x8 ikkilik, listlari ham ikkilik, taglari shivillar bo'lgan akalar. Ranglarini maloshni rangda tayyorlab berdik. Egalari xuddi shunaqa rangda bo'lsin deganligi uchun xohlovchilar uchun rangini xohlagan ranglarga o'zgartirib bersak bo'laveradi. Pulida farq qilmaydi. Darvozamizda 1 kvadrat metri shu holatda kvadrati 900 ming so'm akalar. Buni 600 ming so'mgacha arzonlashtirsa bo'ladi. Listlari, profillari ozgina yupqalashadigan bo'lsa, narxi ham arzonlashaveradi. Bu o'sha eng qalini, hamma narsasi yaxshisidan ishlatilgan akalar. Zamoklar o'sha zubr zamokdan qo'yib berganmiz. Hamma darvozamizga qo'yilgan, yopilishlariga, rezinkalargacha qo'yib berganmiz. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumanida joylashgan akalar. Shu yerda turib Qoraqalpog'istongacha dastavkasi bilan qilib berishimiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab qisqasi xizmat ko'rsatamiz. Kimga shunaqangi darvozalar qiziq bo'lsa va bundan arzonlari, bundan qimmatlari, 2 qavatli, 3 qavatli darvozalar kerak bo'lsa ham pastda raqam qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib o'rasizlar, O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beraveramiz.